bismillahi rohmani rohim assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmasi ko'rishlari qarshi Men mana abdulloh yalqul qadrli ko'rirmanlarimiz bugun 2023 ming yigirma yil o'ttizinchi aprel yakshanba har yakshanba kuni at deganda bir, bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan ma'lumotimiz sharq turkiston va dunyo kun tartibidagi eng muhim xabarlarni huzuriga su k undada bu hafta jarayonidagi eng muhim xabarlarimizniki mavzusiga ko'z yugurtib o'tayli bilan. Birinci haberimiz, İstanbul'da Şarkı Türkistanlılar heyetleşiş faaliyeti ötküzüldü Bu haberimiz buldu. Ve Uygur siyasi tarihinde yeni bir yıldız çaknıdı. Bu haberimiz Şu Tayland dairleri yeni bir Uygur'un yeni gizamını buldu. Bu haberimiz buldu. Ve Engilya Taşkışlar Veziri, Hıday hakiki garizini aşkarlışı kerek. Bu haberimiz buldu. Şunlarla Hıday elçikanası, Hıday parası Uygurlar bilen hareket başladı. Bu haberimiz va xitoy yana xalqaro jamiyatnin ko'zini bo'yashga urindi mavui xabarimiz bo'ldi va nurg'ullg'an davlatlar xitoy bosh aljisiga norozilik bildirdi va tashkilotlar birligi hayiti anqara ziyorati jarayonida onumlik natijalarga erishdi mavzuli xabarimiz shunday qilib xitoy ardog'anning kesili haqidagi yolg'on xabarlarga xabarga numussizlarcha javob berdi mavzui xabarimiz bo'ldi demak bu haftadaki ang muhim kun tartibda

dunyoning har qaysi joylaridagi xalqimiz o'zi yashayotgan davlatlarda birlikda har xil faoliyatlarni bir biryagichan bo'lib o'tkazib kelyotidi jumladan istanbuldami turkiyadai xalqimiz ko'p yashaganligi uchun alohida mayli ro'za ayt bo'lsin qurbon it bo'lsin minglagan xalqimiz qatnashib bir biryagichan bo'lib cho'ng kichik bu faoliyatlarni bu ulug' hayitimizni tabriklab kelyotidi shuning jumlasidan yigirma uchinchi həbərin xalqara Şərq Türkistan təşkilatları birliyininki təşkilatlaşı ilə nəhayət ki, çox böyümlük, nətciməmlığan 3000-dən çoxrak xalqımız qatnaşdı bu yığınğa. Bu yerdə bir yagıçam olub yığındı mə bu etləş mərasimə. Əlbəttə hər qətimki fəaliyyət ilgirki bir qancı etdi bolğandak bu ilki fəaliyyətimizdə Türkiyə İçki İşlər Naziri Süleyman Soylu əbendi alohida qatnashib bu yerda xalqimizga xalqimiz xo'shol bo'ladigan xalqimizni rag'batlantiradigan at yaxshi gaplarni qildi faoliyat qur'on tiloatidan keyin hidoyatulla o'g'izxon apandim so'zi bilan boshlandi bu yerda albatta har yilqi shundoq li faoliyatlarda chong chong faoliyatlarda bir biryga jam bo'lishimizni sababini tushuntirib o'tdi bu yerda albatta biz faoliyatni e, butun tafsiliy ma'lumotlarni qzataii holatda bu yrda har birisining so'zlagan so'zlarini ko'rib olalasizlar shundaq qila yig'inga bu tabriklashga sulaymon s ichki ishlar ministri qatnashib bu yerdiki albatta turkiyadaki nurg'un xalqimiz davomliq xalqimizniki orzusi bo'lgan nurg'un mayli iqomat qandaq e, qandaq xizmatlarni e, qilganligi o'zi e, shu uquqqa ya'ni ichki ishlar ministri bo'lgandan keyin qancha minglagan uyg'urlarniki masalan e, turkiyadakimshu uyg'urlarniki puhrolik ilish masalasini tilga olib o'zi ichki ishlar ministri bo'lgandan beri o'n mingdan ortiq uyg'urni turkiya fuqaroligiga qabul qilganligini e, uch kun ilgari mnshu faoliyatini uch kun ilgari ya'ni ikki ming uyg'urni turkiya fuqaroligiga ilishini tasdiqlab prezidentlik mahkamasiga yo'llig'anligini va unin uqum tasdiqlandiganliini ya'ni putdi deb də qarasanglar bo'ludi deb də bu so'zni qildi shundaqqili yana qoda uchming besh yuz uyg'urni materiali borligini va bularni iltimos nomi qubul qilindiganligdan iborat bu xushxabarni itliq so'g'u sifatida bir xushbishorat xushxabar sifatida o'ttirg'u qo'ydi va shundaqilib borliq har xil masalalar kod u bu masalalarni hammasini butunlay hal qilindi qatarliq qatorliq bu yerda so'zlarni qildi sharq turkiston masalasi uyg'ur masalasiniki hech qanday uyg'ur turk bu yerdagi yerlik xalq o'tirishda farq yo'qligini uyg'urlar tug'ilgundin tatib bu turkiyani o'zining vatani deb bilishi kerakligini o'zining vatani ekanligini turkiyani degandek noayti go'zal so'zlarni qildi faoliyat oxirida albatta bizning milliy shu e, tunilgan naqshchilarimizni ahmad qilich xayrunnia Qılıç, e, İslam vatan ho'rlik e, mavzusidaki bula kuylangan e, bir turkum naqshilarni ishtira xalqimizga shunda shundaqilab abdushukur ajimni g'azal o'qib bu yerda hammizga ma'lum bo'lgandek ilgargidek gozal g'azal və edi va axırda faoliyat oxirida ən бүтін құшалықыны ес қыладайдыған яшау атқан өсмірлерімізге етлік соға пұл беріліп өсмірлеріміз 360 ман лира нақ бұл тақытылды. Хақықатын жиқты яны өсмірлеріміз ұла найты бір құшал бір кейпі атқа ес қылдырдық иншаллах. Бұл шекілді етлік пағалеті Xoş, ikinci bir xəbərimiz kəsək, Uyğur siyasi tarixində yeni bir yulduz çaqını deyə məzmun xəbərimiz. Əlbəttə bunu biz Arfiya Alixanımınki ilgirki qitimliq saylam hüququdan naşqan cəriyəni, hətta söhbət məkulduq, Yaponiyada siyasi səhnəyə girən Arfiya xanım ilə, yəni bir xanım məsələsini. İlgirki saylamda sayılmamğan bolsunmu, heç bir şəkildə bel qoyub etməsin. Yəni bu siyasi səhnədə özünün ki

ortiq ovozga erishib o'zni butun raqiblarning ustiga chiqib e, g'albilik holatda e, parlamentda bir e, palata a'zosi bo'lib saylandi arfiya xonim albatta e, bu uyg'urlarni e, muhajiratga uyg'urlarimizni xo'shol qildigan ularga texinbak e, ruh berdigan dunyonig har qaysi joylarda buning o'rnaklari ko'plab chiqishi kerak bo'lgan bir e, harakat deb qaraymiz albatta başka dünyanın arkası şeylerdeki e, muhacirete yaşayıp halkımız mı? Kan, şu devletlerde, küçülük halette e, şu devletlerin siyasi sahnesi girip ki kirişi elbette bu bizden Şarkı meselesi gibi. Ve şu devlette meselemizden tonuluşu, hukukumuzdan kogduluşu için mi? İntayın icabi nait bir e, pürsiyet hikayelik en mesele. Bu çok köplep çıkışı. har davlatda e, qonchilg'an uyg'urlarmiz chunki nurg'un yetishgan ziyolilarimiz uyg'urlarimiz bor shular chuqum shu davlatni siyosiy sahnasiga aktiv bir shaklda jaboliq bo'lgan bilan bu siyosiy xizmat qatnashishi e, kerak bo'lgan e, masala bu xo'sholinarli bir ish işte, deb qaraymiz albatta uyg'urlar uchun arfiya alixonim bir ming to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yili yaponiyaning fukukan aysida tug'ilgan bo'lib kichkinda tortib yaponiya ma'rifi tarbiyalangan bo'lishiga qaramay uyg'urchi xitoychi va ingliz chini yaxshi bildi ilgarki habarimizni baga yo'q u washingtonniki jeorjetown universitetida xalqaro e, munosabat va xalqaro siyosat kasbida o'qigan vashingtondiki xalqaro siyosat instituti dunyo bankisi yaponiyaning birlashgan davlatlar tashkilotidaki doimiy turish ish ish bijirish o'rni qatorlilarda or, or, ilgari xizmat qilgan va oxirida yaponiyaga qaytib kelib siyosiy sahnaga qadam bosganligini ilgari biz e, birinchi qatamda saylovda qatnashgan vaqtida buni tavsiliy holatda am va bu uh, arfiya xonimniki yana shundaqla e, yaponiyadiki butun har qaysi sohalaniki bulub hozirgi bosh ministr e, fumio keshidanimi qizg'in qo'llashiga erishib kelyotganlii nurg'un e, suratlarda bo'lsin nurg'un saylam rayonlarida birga chiqib yendi turib olqishlab o'ziniki e, arfiya uchun ovoz talab qilgan ko'rinishlar urg'un chiqdi va har qaysi sohalaninki qizg'in qo'llashiga erishgan to'ni uyg'ur bo'lib hisoblandi arfiya ali xonim Uh, uyg'urlar haqida ilgarmi gap bo'lgan vaqtida shinjon masalasini shinjon so'zini ishiltishni rad qilib kelgan uh, bir uh, qiz ekanligini bilamiz uh, davomliq uh, uyg'urlarninki uyg'ur diyoridagi mislsiz bizni vatandan so'z bo'lgan vaqtida mislsiz zulmlar degan jumlani kop tilga qai ilgirmi axborotlarga chiqqan deb va hatto bu yerda shuni ta'kidlab qo'yish kerakki numussiz xitoylar chidimas xitoylar ictimai fəqr vasitələrdə və ya ki Arfiya xanım bir nəsi bu şü həmbərligən yəni ilki ictimai fəqr vasitələrdəki astıq yazılan indikatorlarda xitaylıların qançılıq çidiməs məxluqlar ikiləki bunu arxasında hər xil gəplər deyib vət qaldı. Elə 20 şuna qalandı bu qədimmü o özünün içindəki nəpratlarını quş deyilsək bu deyil yani. Şu nəpratlarını açdı oxo'sh yana bir xabarimiz kelakli tailand yana bir uy'urni qadrli ko'rirmanlarimiz oldi bilan albatta bu qiyrindishimizga va bundan burin vafot bo'lgan qarindoshmizga allohdan rahmat shuda totqan har bir kun har bir minutniki jaпa mushaqqat qiyin qistoq alamlarina Allah Subhanahu wa Taala-nın cənnət bilan almaştırub verişinə, mükafatlaşınə tilayış təşqimizni bildirmiz, dua qılmız əlbəttə. Afsus ki, bu xalqımız, uh, bu yerdəki uh, qeyrinəşimiz mənim o şindəq bir müsibət xəbəri kəlgən vaxtda dünya köntərtibə, xəbərat köntərtibə gəldiyin bir halı qalıb qaldı. İllər ötdü, tıxı bunların şəhəl boğunu yox. Mənim o şindəq uh, müsibət xəbəri kəlgən vaxtda andan nurgun axborotlarda teliidi bu yerda albatta bu qamizi qiyinishimizni xabarni berishdan burun tashkilotlar dunyoning har qaysi joylaridagi faoliyat qilayotganlarni ustiga texima vazifani iyg'ir aktiv bir shaklda maxsus uadii uyg'ur qiynashimizni qutqazish uchun harakat qilish kerakligini asl albatta bu qiinishimiz ikki ming o'n to'rtinchi yildan buyon tailand turmushi nohaq tutib turilayotgan

ə yana bir uyğur telefon ziyarətimiz də Türkiyədə qəbul qalıb. E, uyərdeki bütünlər e, şəraitlərinin qandaqlığı bu qırnışımızdankı e, Aşqabadan kəsilib alıqım. E, bu səbəblik məşuramızdan da əhval yeganlıq əlaqə ancaq əlaqə qılış e, başa gəldik. E, Faqat 15 gün rəsulullahla qalıqı e, bu Ramazan dümü. E, Sağçılar yuqur diginimdə kəsilib qalsı qarmayıb şunda uyərdeki şəraitni södləpədəm də. buni tafsilotini biz xabarimizda bordik mana bu 23. uchinchi aprel bangkokdagi harun masjidda tushirilgan qaynoshimizni ami bu yil e, ikki oy ilgari qazo qilgan Aziz to'qqiz yoshlik aziz abdullahi tailanduni kesimni davolatmaanlii sababli e, iyg'irlab oxirida qazo qilgan demak e, bu masala məsələ, ilgari masalan shu ikki ming o'n to'rtinchi yili tailandda xitoyning talibi bilan uyg'urlarimizni ham mislarga shu tutqun qilib qaytirganmasmi hammamiz esimizda bor turkiya shu voqeadan keyin boankeyin uyadiki uyg'urlarimizniki ayollarni bollarni turkiya bevosita uni uyga chiqib qayturib kelib turkiyada hozir yuzlagan shu qarindoshimiznin ayol bola chaqalari yashd ammo lekin bu hozir qilib qolgan ellik to'rt nafar deyilotiade shu ellik to'rt atrofida uyg'urmiz hozirgacha mana a shundaq birdin ishkidin ketishga mahkum bo'lishi kerakmi bular yuqoridada o'tganimdek bularni cho'qim bir kun bo'lsin bodir qutqizib chiqilishi uchun jiddiy harakat qilinishi kerak bu yerda hozirgacha tutib turilyotganliimas sababi shu xitoy nejl xitoy tajovuzchilarniki Tayland hukumatiga besimishiltib kilota mushlarni boshqa davlatga bermaslik ata o'ziga qaytarib berish masalasida Xitoyning harakat qilayotganligi bildirilyapti hozirgacha lekin shunday shundoq bo'lsinmi bular Xitoyning ichida emas. har qanday bir yo'l yo'lmiish qutqizib chiqish ehtimolligi har emas deb qaraymiz yetarki yetarlik bir shaklda harakat qilinsin bular uchun xo'sh yana bir xabarimizga kelsak angliya tashqi ishlar vaziri xitoy haqiqiy g'arzini oshkorlashi kerak v xo'sh albatta tashqi ishlar vaziri jeymes xitoyning harbiy hozirliklarni kengaytirishdagi maqsadini yushirish qilmishinin echinishlik oqibatig olib kelishi mumkinligini ta'kidladi albatta xitoyni bildiğin her kandak e, bir siyasetçi kişi bulup biz uygurla bunlar çakırıklar axtayın perwaqı meydanlık ne axtayın hiç kaçan özünün necis niyetine aşkarlı meydanlık belki del eksiye aldamcılık başka devletlerine tuzak koçuruş katarlık bu necis siyasetini tarih edin bir amaçında hile gerekkenlikini bilimiz. Elbette, bu şimdiden kılmaklı çakırıklar çıkıyor. aii bu albatta xitoyninki yushurin g'arazlarini dunyoga oshkorlash uchun muhim bir chaqiriq xitoy qubul qilmisimi fransiya xalqaro radiosini bu vaqtagi xabarda qayd qilinishicha angliya tashqi ishlar vaziri Ve Terakkiyat Vaziri James K. de bir de 25. Ağabey'in Londra'da söylediği stratejiye nutkuda, Engilya'nın Hindistan'ın iki okyanuslarındaki devletlerinden bulan iştibarlaşlık meydana hakkında tutuklandı. Ve Hıktay'ın hakiki niyetini aydınlaştırışa ıı, çağırdı. O nutkuda ben Hıktay'ın herbi hazırlıklarını kenara yetiştiren arıksızıydı ki, naziriye ve garezine aşikarlaşık çağırma. Hıktay'ın dedi biz tünişler hakkı, hılavatımız işkanda bir devlet ki bizden emin yok da bu numussuzluklarına kıldım. chunki uchiq oshkori bo'lish har qaysi taraflarnig manfaatiga cho'qin poydiliq maxfiy tutish bo'lsa faqat echinishli xato hukm chiqarish xavfini oshiruv etidu deb ta'kidldi xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi mavni bo'lsa buni bu so'ziga muxbirlarni kutib elish yig'inda mushu vazirninki so'ziga qanday qaraysiz deb savol so'ralgan vaqtida javob berib xitoyni tinich taraqqiy qilishni asosiy qonunga kirgizgan birdan bir davlat ekan lekin va qaanla asosiy qonunda b senin asosiy qonuningdiki butun qaysi qonun ijro qilindiki bugun asosiy qonunda mandanas bizni vatandagi butun elib beryotgan nijislilarni bugan dunyoga oshkorlab ketgan bo'lishiga qaramay menin asosiy qonunda ba diniy erkinlik va u va bu va til o'zini tilini ishisdeb dunyoga hozirgacha buni etyotmanda xitoy khitay. xitoyni asosiy qonundiki qaysi narsa ijro qilindi eki hozirgacha birdin bir davlat biztinch taraqqiy qilishni o'zining qonuniga kirgizgan davlatmish hech qandoq bir davlatga tajovuz qilib boqmaganligini voy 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 xitoyni harbiy hozirliklarni kengaytirish haqidagi ayblashlarni butunlay asossiz ekanligini bildirib va mushu tashqi ishlar vaziri kl tayvan masalasi shu so'zda ham tayvan masalasi xitoyning ichki ishi emas tayvan masalasini tinich yo'l bilan hal qilish barliq kishilarni manfaatiga uyg'un degan so'zni qilgan shu nutqida bu so'zga men yana mavnun javob berib qanday javob berdim angiliya tashqi ishlar vazirini tarixdars yaxshi o'rganis kerakligini qarang bu adabsizlikni dunyoda birlik xitoy borligini tayvanni xitoy tizmidan ayrilmas bir qismi ekanligini tayvanni xitoydan qo'ynigqa qayturib kelish keying dunyo urushidan keyingi xalqaro tartibning muhim tarkibiy qismi ekanligini bildirib biirdi xo'sh demak xitoy mana shu xitoy alchixonisini xitoy alchixonisi xitoyparast uyg'urlar bilan harakat boshladi albatta qadrli ko'rirmanlarimiz hafta ichida işte bu kunan vaqtida muqanchilik g'ug'ul qo'zg'aldi hammamizga ma'lum bunday xabarlarni kasga sumasa millatimizning yuz qardiri bo'lgan bu maxluqlarninki heli ham dunyoda shundoq bir xalqimiz echinishliq bir vaziyatni tortibyotgan hatto hiytni musulmonlar bilan o'xshash kunni tabriklash po'rstidimmi shunimi erisholmagan shanba kuni bir kunliklm hay qilish otalmishu ruxsat qilib musulmonlarni bir kun keyin va yakshanba kunigami chidamay numussizlarcha ish boshlash uchun utiis chiqogan bir xitoy bo'gan shundoq bir jinoyatni ishlayotgan paytda Bunun bu okşaş milletinin, bütün millet tarafından kargış kufçura uzun, uzun dümbiyen devamlıq gün tarifi devamlı devamlıq bulanan ismi Bunda mahluklarının yani yani, ki, yani şu özünün cinayetini aklış üçün hız kuşu vatkanlığı insanını kuskusunu yani ne mi de tesvirli sanla buluduğun şunun layık yana xitoy bilan hamkorlashib xitoy xo'jayinlari bilan akalari bilan e, bir harakatga kirganligiga oid bir xabar e, albatta e, bu xabar mushu, aayitim, Ankara, -al -al mushu, mshus, mshu o'tirg'i chiqqandaanqara bosh alchixonasi tashkillagan va bosh alchixondan keyin shu maxsus maxsusshu i ismi mo shu yigirma kishilik turkiyaning har qaysi joylarida to'plangan sabir buda və öməkdik ki, məsələn, Fəridə Ənvər və onun oğlu Zeyneş İsmail Qazaq və İstanbulka Yollandırma Şirkətinin həjəni Muhamməd Əli, Xitay elçixanası əl xadimi Ərafat Anqara-diki bir Anqara, yəni oqugucu Anqara və Sabir adlı katib adıyla qatarlıq 20 kişidən təşkil tapqan öməkkan Sabir Buda başçılıq qılıb və bu nəayit məxbi tutub orenləşdirilğan nəse. yigirma ikkinchi aprel istanbuldan beyjonga uchib beyjonda shu kunlik faoliyatidan keyin yigirma to'rtinchi aprel qashqariga uchan bu faoliyatdan shunchalik maxfiy tutib biz albatta n ishonchli o'rindan manbadan egallagan xabarimizni darhol badu bu xabar chiqib ketganligga biz keyin xabar yana bizga keldi albatta bu qandoq chiqib ketdi deb xitoy de, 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 konsuldin ti e, patparah bo'lib chunki ikii bir o'ak tayyorlan

paytlarni o'zida msh keyii i qarimizg kelaylik bir axlam qo'shibday ihkingi qavrimizdashu e, xalqaro jamiyatni ko'zni bo'yash uchun e, xitoyniki masalan ma eidamaslan qashqardiki ko'rinishlari shundoq mahbe tutgan ko'rinishlar e, bu bir tijoratchi ekanligi safakdiki sabr bug'doy qatorliklar o'zini qashqa agan jam oldidagi suratlarni hambahr bumi o'shunda maxfi tutgan bo'lsami o'zi so, ijtimoiy r vasda chiqqan biz bir shaklda buni e, bizga ava tildi va buni e'lon qilgan kunimizni naai jiddiylashib darhol o'ziniki do'stlik gruppasiyo telefondiki bir qancha chunki whatsappda hamaadegan narsa darhol taqib ularni ko'ramas qiliyotganligi xabarimi bizga keldi oendi ziyorati bog'anlaq mana mshu minutlarda xitoy ulan qashqariga tushgan kuni bu diqqat qo'zg'aydigan bir masala 24. to'rtinchi aprel bu yigirma kishilik istanbulda mangan. bu omak xitoyga kaygan qashqariga kelgan vaqtida yana xalqaroni ko'zni bo'yash uchun xitoy nadn boshlaydi ta masalan bu 24. to'rtinchi aprel xitoy Brezilya, Kuba, Nepal, İran, Vietnam, Kambodja, Senegal, Ekvador, Hindonezya, Burma, Tayland, Uganda, Pakistan, Türkiye, Katarlık. 14 devletin Guangzhou, Chengdu, Chongqing, Katarlık şehirlerde turşu konsul hanı xadimlerini başlayıp yeni şu tətirte teşvikat, özünü aqlaş, ıı, işte, setiş ıı, pahaliyeti gün de bu 20 kişilik hayat namı Qashqarı elbette dikkat qozgan bir mesele. Iı, bu ömek şu Sabır buğdalar nə qalğan bolsa, Şüyalıni əsasiyyətin Qışqarəqədimi şəhər, Qışqarqon şəhər, İtkah cəmiəsi abı sürətlə İtkah cəmiəsindəki. Bunların Şüyalıq apırıp Uğurlarından başdan kimi bu bazar Xitay hesabçıqan milli çalğıq əsbabları kəndini ziyarət qaldırıb Qışqarqon şəhərnə sizinki e, atılmış qıb qalğan bu şü çətəldiklərin gözünü boyaş üçün məlum bir yana qaldırıb qoyğan Xitay özümüzün nurgun qədimi larimizni bozorlarimizni cheqib vayron qilib yo'tganligiga hammisimi bu yog'ga obirib o'zinitatir tashviqotini qildi de. demak bu ikkisini o'xshash vaqtda qashqarida bo'lishi bu, bu mudiqat qo'zg'an masalai hamda qadrli ko'rimadirmiz haqiqatan manau shundoq xabar doim chiqqan vaqtida Yani dunyoni har qaysi joylardiki xalqimiz e, inkosladii bildiryapsizlar yani bu xalq albatta mushu bechoralar o'ziniki e, mishalni suratlaridan chiqib ketishi voyoki mshundoq bir xalqimiz echinichli bir kunni ko'ryotgan bugungi vaziyatda butun dunyoni beray sen shu xalqni o'trisida bir tarix bo'yicha mengu yuzingdan o'chiri otilmaydigan bir qorido tushidigan millatingni nafratiga qoldigan bir vaziyatga sharifing iziting hamma narsang yo'q qildigan bir vaziyatda mshun shu butun dunyoni beray bir, bo'lmasan shunaqa vaziyatga tushib qol desan zarlichilik aqli bor vijdoni bor maxluq bo'lsa butun dunyoni butun millatimnin dunyodiki xalqimni oldida nafratga uchrab turib bu dunyoni man nemi kerki dedi aslida zarlichilik aqli bo vijdoni bor inson bularni shunchalik narsimi qolmag'an maxluqlarki ikkinchi qaii o'maknin tayyorlangan insonlardan sarosimiga tushganligi bizga xabar keldi o biz berib bo'sha shuncha ola mahfiy tutsak ham chiqirdi bu xabar qandaq chiqib ketdi deb mana u shundaq chiqib ketadi bu kimnin bizga baganligini aniqlash uchunmi o'ziniki choparmanlarini qo'yayotganligini xabarkeldi bu maxluqlar yillarcha turkiyadak demokratik bir davlatda yashab turibmi buyadagi axborot arkinligi hatto prezidentnimi axborotga chiqib axborotnikila ayblayoladianlii qilgan ishining to'g'ri bir holagancha so'z qilaodianan iboratm shunday bir davlat yashab turibmi zihniyatining qanchalik komuni ketganligi xitoy zihniyati zihnitida yashayotganligi xuddi bizga ayotganlarni bizga xabar yetkazganlarni teppasida bir narsa qila oladigandek potparax bo'lib ketganligi insonnichundir bu turkiyada bir yorda yashayotib ar kim bir yerda yashayotib axborotni qandoq kuchi borligini axborotni qandoq arikinligi borliini shunchalik bir narsami yuqmagan xuddi o'ydaki suv yuqmagandek qanaqa qiloaytan agar bilgan bo'lsang bizga ariz qil yolg'on yo'q to'kmat yo'q yoki bir haqorat yo'q qilayotgan ishing mana shu bu millatnin hər bir əzaz tərəfindən lənətlendiyən, aqarətə uğraydığı, hərگیز keçirilməyədığı, hər qandaş bir banə səbəblə məni otdurub qoyğan, hər qandaş banə səbəblərinin hamısı mənə işini qıldı deyir. Yani, bu xalqsını heç bir zaman bu məxluqları bu millətin içindən çıxan özünə oxşar söyləyidigan bolsun. E, bu türdiki aşlanın sürətkəsi bulanığı aldadı ekildi məşə hər qəsdətlərin ölməklərini

hech bir zamon kechirilmaydigan maxluqlar ekanlii o'ylab boqaylik shu malulla bilan bir safda turib bir yorda turib rasmga tushish shularning tashviqotiga ishilan tashviqot materiali qilinib bizning vatandagi jinoyatlarni yepish uchun k sening va butun avloding urug'ni qoldiring hammasi uchun mangu yuyonmaydigan bir dog'dame

kuchga ega huquqi yo'q chunki ularni egilik huquqliq davlat salohiyati salohiyatini muayyanlashtiradigan xalqarolik kelishim yo'q deb bili so'zida shuning bilan bu g'ug'ulalbatta makronni hadda emas buni bundaqa so'zni qilishi bir alchinniki degan so'zni ishlatdi hammasini albatta berib omaymiz masalan e, chexa tashqi ishlar ministri yan butun yevropadagi bu fransiya do'g'an bilan faqat fransiyadaki emas yevropadaki borliq davlatlarniki mas'ullari bu norozilik bildirdi masalan chexiya tashqi ishlar ministeri Jan Depavski bunqa norozilik bildirib bu butunlay qabul qilinmaydi biz bundaq bayonotni ayblaymiz xitoy bosh elchisini boshliqlarining bu masalani hal qilishini umid qilmagan xo'jayinini shi u elchining okasi bo'lgan yoki xo'jayini bo'lgan kim bu masalani hal qilishini umid qilmadi Деген sa ishlatdib литвания tashqi ishlar ministri gibarios лансберг e, begimi norozilik білдіріп, xitoynin бұл so'zni butunlay құбыл qililib bo'lmaydianliini bildirdi va shundaqla xitoyni bia shundaqla baltiq dengizidagi uch davlatni xitoy vakillarini chaqirtib bu chaqiribsan ya bizni mustaqil deb qaramsa qaramasan san fikring nima bizga buni oydunlashtirib olish kerak dedi ularni ilgarki soved ittifoqi davlatiga taba emas balki sovid ittifoqi tarafidan qonunsiz ish hal qilingan davlat ekanligini askari bildirdi shunqilb estoniya tashqi ishlar e, ministri markus sakner italiya tashqi ishlar ministeri antonio e, tajai qatorlilarmi e, norozilik bildirib xitoy dialog usulidi bizni maydonimizga hurmat qilish kerak yevropa ittifoqini hurmatlash ki borliq har bir a'zo davlatni hurmatliganlik bu in muhim masala dedi xo'sh estoniya tashqi ishlar yo liksumberg tashqi ishlar ministri jyan asil norozilik bildirib xitoy bizga parijniki bosh alchini maydoninin xitoy kommunist partiyasini maydoniga vakillik qilmaydiganligini bildirish kerak bu inkor qilish kerak buni xitoy markazdin bunu bildirish kerak bizga agar bu ish bundoq bo'lgan taqdirda butkul xalqaro tartib chuqun bayram bo'ldi Yani bu addini bilmas haddini bilmayga bash li so'zi bu shaklda qul taqdirda xalqaro tartib chuqun vayrom bo'ldi bu so bu bu amd shuning bilan bu albatta xitаyа u masala жigirma to'rtinchi apreldiki xitаy tashqi ishlar министрлigi

men yuqorida sizga degan gapim javobim xitoynin haqiqiy maydoniga vakillik qildg'anim shu deb yana shu xo'sh yana bir xabarimizga kelsak tashkilotlar birligi hay'ati anqara ziyorati jarayonida unumli natijalarga erishdi mavzuli albatta erishdialbatta ytyigirma uchinchi aprel faoliyat o'tkazdik albatta bu tashkilotnigi rahbarlarimizga xizmatlarda shu ailisi hammani tashlab 25. beshinchi apreldan yana harakat qilib anqarada ziyoratda bo'lib xalqimizningkihu butmagan hal bo'lmagan ishlarni hal qilish uchun Tereşallah kör suat kallıkı, bana müşnudum mu? Malum İşlerini asan kısım deyimiz. Derhal bir ömek, 23. April Süleyman Soylu'nun o geplerinin kim derhal bu meselelerini halkı düşün. Ankara'da ziyareti bulup, Türkiye İçki İşler Ministerliği kadar ki Allah'a kadar bölümle bilen körüşüm. Şu yetkililere ilinen meselelerini derhal halkı düşün. Nüfus işlerine münasebetlik hem meselelerine ayrım ayrım körüşüm. qiyinchilik duch kelgan to'sqinliklar hamma narsani butunlay hal qilganliqqa bir qator maslni biz tavsiliy holatda yetti mavzu yetti boshliq shaklda habrimizdi badu tashkilotlar birligini e'lon qildi hammanlarga mancha bu ma'lumotlar yetmagan halqimiz yo'q mayli iqomat maslasidiki kod maslasi bo'lsin hammani butunlay hal qildia xalqimizniki mayli masalan o'n sakkiz yosh mug'abballarni purali iltimosini masli bo'lsin rad qilinganlarni maslisi bo'lsin keyin sudda aqlinganlar hammasiniki butunlay ishlarni hal qiling'anligi puali iltimosiniki qabul qilinganligi yaqinda bu masalalani hal qilib kelganligini xalqimizga e'lon qildi albatta yaqinda bu xo'sh xabarnoma yaqinda nurg'un xalqimizniki qo'ligaelib bu uzun dumyon yashayotgan har xil masalalarni hal bo'lib ketanlia ishinamiz xo'sh Yani bir xabarimizga kelsak xitoy erdug'anni kesali haqida haqidagi yolg'on xabarga numissizlarchi javob berdi davomli olatda xitoyni man mana shundaq axloqsizligi axborot axloqi zarlichilik bo'lmagan xitoyni rasmiy axborot bo'lgan bo'lsi cgtn amerika sgtnniki amerikada inglizcha қа хабар тақырығы деген ресми Қытайға тая болған бір канал. Яғни ақпарат орگانی. маны мына ақпарат орғында Erdoğan'ның ке бір шәқси э шақси каналда мұхфирлардың ке сұрақтарыға жауап беріп қатысқан бір программаны біраз бі арам болған бір көрініш қысқаша көлде Türkiye'де ақпарат адам көп шыққан түйінтер келген. Bu məsələni fürsət bilib, xuddi şey, o məşəd darıxan Ardğanın məşəd yürek-kəsli qoşğulub qılıb. Ciddi qutluş açırıb ailəsi çağırıldı. O bu deyə Nümansızlarçı o xəbəri təqiqd. Bu xəbər tarqitiləndən dinkin 26-cı aprel Twitter hesabında yuqurdu köygünlədik. Nümansız Hüqtaylar bu Ardğanınki məşə biz yuqurdu çıxarğan xəbərimiz təq bu əlaqə dəlillənməyənlikini deyib yalan xəbərini doktirxona chaqirtib oilasinan chaqirtilgan bu xabar hammasi yolg'on hech bir turkiyani matbuotiila birmaslar <laughs> bu dalillanmagan xabarni chiqarib qolibdiq biz deb tizlikda de o'chir de. bunin'a turkiya e, prezidentlik sariyninki uchur aloqa e, ministri uchur aloqa ishlari xabarlash direktori fahriddin oltin e, bu yuqrdaki yolg'on xabarga radiyoqaturib javob e, berdiad ardogan salomatlikdagi asossiz fukrlarga e, qat'iyrat qilib e, sin orqiliq e, akkuyu yadro elektr tans yechilishiga qatnashdi va qatnashdigan ardog'an keyin u fahridin oldin javob bergan bu o'zini xo'sh uninkendi bu xitoy yarasha bu yuqoridaki xabar yolg'on xabar saxti xabar e, inkosdekin xitoy tashqi ishlar bayonotchisi bu soxta xabar haqida bayonot e'lon qilib turkiyadagi saylovni davlatning ichki ishlari ekanligini bayon qildi va hamda Xitoyning aralashishini, aralashishni o'ylamaganligini bildirdi chunki hammamizga ma'lum har qanday bir davlatning raisiningki prezidentining salomatligi salomatligi haqidagi har qanday qushur bo'libmi turkiyada hozir saylov yiqilishyotgan bir mazgilda bundaq xato asossiz uchurlarning berilishi bu nə et yaman körlüdüqan bir məsələ. Dövlət başçısınınki salamatlıq aləttə, o dövlətin hər sahəsinə təsir göstərən bir iş boğadlığı bu üçün bunu hüquq rəsmi orqanlar tərəfindən birinci yığıldın dəlilləndirilən məlumat bulmasa yerlik xəbərlə mə hər kəndə dövlət onda xəbər xaləyə çıxıla bilməyəndə.

javob berishdin o'zini qochtirib numissizlarchi degan gapiga qaraylik deydiki man voqeani tafsilotini bilmayman dei numissizlachigap yani. qiliblashgan bir gap yani. har qanday vaqtda siqishib qolgan hamon man tafsilotini bilmayman butun tashqi ishlar ministrligini bayonchiarni hammasini qiyliplashgan yo deb olan so'zi man bu ishnin tafsilotini bilmayman deydiku ammo shuni deyishimga ruxsat qiling turkiya xitoyni do'stidir xitoy boshqa davlatlar bilan ichki ishlarga aralashishga doim qarshi turdi saylom turkiyani ichki ishi xitoy unnga aralashmaydi u ta'sir ko'rsatishga tirishmaydi degan shaklda javob berib masliddin qutulishga tirishdi deyli bu, şekilde kadirlik görmelerimiz. Bugün, bu bir münce, va afsuski millatimiznin ohdan chiqqan ba'zi bir shundoq e, manqurtlarningki bechora ovorilarningki e, millatimiznin yuziga dov tushiradigan bu qilmish aytmishlarni e, o'tirib qo'ygan bo'ldik albatta yurinlani azoblaydi bunga o'xshash xabarlar lekin rabbim bilganini ular loyiq bo'lgunini qilsin deymiz har birimiz albet. nimige layık olan bası şunu körsesin deyimiz. Bulup ekran aldı bunu da başka nesin diye gelmedi. Allah Subhanahu ve Taala bu türdeki mahluklar nimi kılsık olsun, kancilik tırsı tırsın. Bu hocayıllarının ki öyle bakaydı bir insan muşla aşını kılıvatkan vaktinde aşağı hazır aşlanın aldı da ay yiyip vay yakışkı de da dolusunda sipa vatkan xitoy akalarini bu mahluqlarga millati uyg'ur bo'lganligi uchun ham shu iniq bo'lishi kerakki ichchida minni tilaydida voy munoiqb sen bugun ko'zing ko'sib senga pul berayotgan bo'lishi kerin sini maqtayotgan bo'lishi mumkin sini vatan barvar deyotgan bo'lishi mumkin ammo ichida sen bilan bir yorda tamoq yeb o'tirib sen sangni bir kuni putan, ikki puni bir o'tib ketmasan bo'lmaydi chunki sizni millating yan shu uyg'ur meni dushmanim sen kain üzerinden milleti kainla kan kançılık sade kulağın dep işte de milleti laptırıp bu mehlukların çırayıga hiçip vay sabır vay palam tutan değişim mümkün yani şunu inek bilirsin gerek yok aslan tarih tarih bu işi bu her kandak milletin aşırı çıkan kan kainla man muşundak özge galcılık kan milletin aşındak akıbetini görürük ama bu biçerler ne kitap okuydu ne tarih okuydu hiçim bilmiyorduk şun Aşu, halcılık kısımla, man shu roat yashayman xohlagandivatanga berib kelman u bu degandek s qisqa oldinan ko'rdian mahluqlar boshqa butun g'alchilarni oqibetini qandoq bo'ldi g'alchilik qilgan xo'jayin taridii ko'zga ilinmaydi paskashdab ichida mingnitillab turib chiroyi'i kuldialaqini bilmaganligi uchun bu maxluqlar g'alchiligini davomlashtirdi ammo ming nima qilsanqil bu millat oxirida o'ziniki mustaqilligini erkinligini qo'liga olidi və tarix bu millətin tarixidir. Səllə şü tarixinki ən pəs əhletxansdı tilğə ilim değan mənğu əvladdan əvlad bir bir zamanlardan bu vaxtlar bunda məxluqlar vəti də əvladlarımız səadənətə qoyulğan məxluqlar olub tarixə iziləyir. Hər bir tarixnin sahibi hər bir günü heç bir zaman olubmı bugünkü dəktəbirdə xatırlanmay sənin qılğan qılmış ətmişlərin tilğə ilimə ötüb keçdiğan dəbir yox olub. Allah bura gönül bildirin kerak. Xoş, Allah ömür versə, atıki gündəlik xəbərimizdə və həftə axırıdakı həftəlik xəbərimiz köləşcə aman buğaysılar. Assalamu alaykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.